420, 220, ichida 4 dona tummasi bo'ladi. Sifat ham zo'r, сиденье lar ham keng olib ishlangan. Buni bahosini 5, 4,5 sotib turadi. Shu baholar kerakmidi endi? Buni 3 million 200 ming so'm aytib beraman. 3 million 200 ming so'm manimcha кухонный planda гостиный уголок, тем более 12 odamlik. Уголок imiz ham Xonqa berdik, ikkisini bir odam oldi. Buni bahosini 5 million so'm aytib berdik. Xonqadan shu брат imizga bir гостиный уголок berdik, keyin bir кухонный уголок berdik. Ag'a, narx-navodan ko'nglingiz to'qmi? Hamma o'zidan ko'nglim to'q. Ishlaringiz omonat. Xonqani aylanib keldim. Xivaga borib 4 do'konga bordim. Yo'q, gap yo'q. Sizlarni baholaringiz законный ko'ngilli bo'ldi. Sizlar ham rozi bo'ling, biz ham rozimiz. Biz ham mingdan ming rozimiz. Ag'a, shu aytilgan bahoda videoda ko'rgan bahosini ham qaytib berdik. Bundan ham qaytib kelishtirib bir доставка laringiz bor, xudoga shukur. Rahmat ag'a, Ishlaringiz rivoj. Siz ham kattakon rahmat ag'a. Sog' bo'ling, Yaxshi, sog' boy bo'ling. Asosiysi, xursandsiz axir. Конечно, xursandmiz. Yaramas yeri 8,5 million so'mdan sotilib turibdi. Размер i 3,5 2,5, o'tadoni pampers, 7-8 dan takasi bor. Arkasi ham o'zining materialida 8 million so'm, 8,5 million so'm sotilib turadi bu уголок lar. Endi kelib 6 million so'mdan xarid etaverasizlar. 6 million so'mga tushib 6 million so'mga tushib qoldi. Stolsiz, lekin o'zi уголок ni o'zi 6 million so'm. Bu narxlaringiz qachongacha davom etadi? Xudo xohlasa, bugun 8 bo'lsa, 15 maygacha amal etadi. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Asl mebel, shohona mebellarni, chiroyli chiroyli mebellarni magaziniga keldik biza. Bularni adreslari bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsam, Urganch райцентр bozorini orqa tomoni hisoblanadi. Yana запчасть bozor. Bu yon tarafimizdan ko'radigan bo'lsak, bu yon tarafimiz Uzgazoil tarafdan kirib kelamiz. Bu yon tarafimizga qaraydigan bo'lsak esa, bu yon tarafimiz ina shu yo'l bilan boraverishlaringizda svetofordan o'ng tarafga qarab burilib ketsalaringiz, o'sha tarafda Sholka Matal bo'ladi. Ana shu orqali kirib kelaversalaringiz, ina shu yerda Asl mebel do'koni bo'ladi. Yurtdoshlar esa videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, man biza hammasini batafsil tushuntirib beraveramiz. Assalomu alaykum, Assalomu Otaxon alaykum. og'a. Yaxshimisiz? Sog'misiz? Yaxshi, rahmat. Shu chiroyli chiroyli bir-biridan go'zal mebellaringiz bor ekan. Shularning narx navolari bilan bizani tanishtirib Xudo bersangiz. xohlasa, bizada 1 million 800 ming so'mdan boshlanadi уголок lar, ta 10-12 milliongacha bor. Hozir video davomida bir yanni ko'rsatib, tushuntirib, sifatlarni aytib boramiz. Ikkinchi этаж dan boshlaymiz. Hapkasi shu уголок imizga kelsak, o'tadonlar pampers пружин bo'ladi. Arkalari o'zini materialida Toshkent фабричный 3 yil garantiyasi bor. Toshkent mahsuloti bo'ladi bu. Размер ham 4,5 2,5. Ichida 4 dona tummasi bo'ladi. Bular yana bahosi 6 million 500 ming so'm yozilib turibdi. Buni 6 million ham emas, 5,5 million so'm aytib beraman. 5,5 million so'm, lekin без stol. Bizada ham mana shu без stol aytiladi. Agar stol bilan aytsa, stol bilan aytib o'tib ketaman, stolsiz desang, stolsiz. Stollar 300 ming so'mdan boshlanadi. 3 milliongacha bor stol. Keyin bu уголок imizga kelsak, yarim chesterda aytiladi. 4.30 2.30. O'tadonlar pampers пружин, arkasi o'zining materialida, ichida 3 dona tummasi bor. Bularning baholari 6,5, 6 sotib turardik. Hozir buni 5 million so'mdan beraman. 2 danasi bor. Размер i 420 220 bo'ladi. Ichida 4 dona tummasi, o'tadonlar сиденье lari sifatlisini ishlangan. Bahosi 4 million 500 ming so'm yozilib turibdi. Buni bahosini zo'r baho aytib beraman, 3 million 800 ming so'm aytib beraman. 12 odamlik bo'ladi bu. Sifatlari вообще zo'r. Keyin balkoniga kelsak, 3.30 2.30, ichida 2 dona tummasi bor. O'tadoni pampers пружин, 6 dona takasi bor. Bahosi ham 4 million so'm yozilib turibdi. Buni zo'r baho aytib beraman, 3,5 million so'm aytib beraman. Keyin bunda bulardan ham arzoni kerak, arzoni bormi deganlar uchun bunda qo'yib beramiz. Размер ham 320 220. Ichida 2 dona tummasi bo'ladi. Сиденье lar ham sifatli, har xil цвет i bor. Qarashni desalar qarashni, go'k desalar go'k, malosh desa молочный lar ham bor. 7-8 xil цвет i bor. Buni bahosini 3,5 4 sotib turgandik. Hozir kelib 2 million 800 ming so'mdan olaveradilar. Keyin bu katta уголок imizni размер i 4.30 2.30. Ichida 3 dona tumma bo'ladi. O'tadoni pampers пружин. Arkasi ham o'zining materialida bo'ladi. Sifatlari zo'r. Bular hammada ko'ribman, eng arzon yeri 4 million 800 ming so'm chiqaribdi buni. Bizlar ham mebelchilarni kuzatamizda, eng arzon yeri 4 million 800 ming so'm chiqaribdi, bizada 3 million 800 ming so'm. Keyin balki уголок ka kelsak, ya aytib o'tib ketdik mana bu yerda boshqacha qarashnoy bor edi. Bu ham shu 5 million so'mdan qo'yib beraveramiz yarim chester. Arenda stoli bilan turadi o'xshaydi bu. Aa. Keyin 4.30'a 2.30, içinde 3 tane tummasi bor, o'tadigan pampers prujin, arkasi o'zini materialda ishlangan, orqalarida bir dona stepler bo'lmaydi. Bularni 4,5 millionlik ham bor menda, 6 millionlik ham bor menda. Ikki xil varianti bo'ladi. Bu original variantdagi 6 million so'm, buni ham zo'r baho aytib beraman, 5,5 million so'm aytib beraman. Ichida 3 tane tummasi bo'ladi. Yo'q uka, mana bu qimmatli ketadi. Arzoni bormi shu razmerda 12 odamlikni arzoni bormi deganlar uchun bunda qo'yib beramiz, keladingiz. 4.20 2.20, içinde 4 tane tummasi bo'ladi. Sifat ham zo'r, sidenlar ham keng olib ishlangan. Buni bahosini 5, 4,5 sotib turadi. Shu baholar kerakmidi endi? Buni 3 million 200 ming so'm aytib beraman. 3 million 200 ming so'm menimcha kuxonning pulida gostinniy uyg'oliq, tem bo'lib 12 odamlik. Sifatlari zo'r. Keyin balkinga kelsak, 4.30 uzunligi, 2.30, 3 tane tummasi bor. O'tadiganlar ham pampers prujin, sifatlari zo'r. Buni bahosini 6 million so'm aytib o'tirdik. 5,5 million so'm aytib beraman. 5,5 million so'm. Keyin bizdan naqd pul, kredit, любой variantda savdo etaveramiz. 1 milliondan oyina 50 ming so'mdan pul minadi. Shuni aytib o'tib ketadi video davomida. Keling. Bu kuxonning. Ha, kuxonyalarni qo'yib beramiz. 2 metre 1.60. Telar sandiq bo'lib ochiladi. Mana. Bular 2 million 300 ming so'mdan sotib turdik. İçinde stoldan qo'shib beramiz. 2 million 300 ming so'mga dastavka uстановка hamma uchun ishlab beramiz. Balkimiz bunda sotildi bu. Bundan qolmadi. Xonqa berdik. Bular bayna arzonroq variantlar 1 million 800 ming so'm. Ustlari 2 dona tummasi dastavka uстановkasi ichida. Bu ham sandiqmi dey? Nima? Bular ham sandiq bo'lib ochiladi, ban ham ochiladi, ban taraf ham ochiladi. 1 million 800 ming so'm budjetli variant, ham sifat ham zo'r, ham pul ham hamyonbop. Keyin bunda bayna 2 million 300 ming so'mlik varianti, bu ham ugoloki, stoli, 2 kursi, dastavka uстановkasi ichida. Kimadir bunday high-tech variant, hozirgi zamonaviy uylarga ketadigan narsa, razmeri ham 4 metre 2.30, ichida 2 dona tummasi bor. Bahosi ham 8 million so'm yozilib turibdi aka. Buni ham zo'r bahoda aytib beraman, lekin bir donasi qoldi. Bahosini tumshuqlanib bahoda aytib beraman. Foyda, soyda degan narsa yo'q bunda. Zarari bo'lsa bo'ladi, foydasi yo'q. 6,5 million so'm aytib beraman. Aka, bular premium kashfodagi ug'aloqlar razmeri 3,5 2,5 bo'ladi. Ichida 2 dona tummasi, oyoqlari ham yog'och bo'ladi. 3 yil garantiyasi bor. Toshkent variantda bo'ladi bizada. Asosli bizani ko'radigan, biladigan obunachilarimiz bizga kelib ishlashamiz. Andijon, Toshkent bilan ishlashamiz. Bular Toshkent. Sifatlari zo'r, 3 yil garantiyasi bor. Oyoqlari ham yana ko'rsatib o'tsangiz, yog'och. Bularning baholari aka 7 million so'm, 6,5 million so'm sotib turardik. Buni zo'r bahoda aytib beraman, lekin bir donasi qoldi. Bahosini ham 5,5 million so'm aytib beraman. Gaslar ustidan yana 1-2 so'm qaytib ham beraman aka. Boradi yerine qarab lekin. Uzoq bo'lsa qaytib bo'lmaydi. Razmeri 4.30'a 2.30. İçinde 3 tane tumma, otadonu pampers, mush ham 90 gradusda ishlangan, borib o'yini mushga kirib turaveradi. Arkasından bir dona stepler yo'q. Buni bahosini 6,5 sotib, 6 berib turardik. Buni hozir 5,5 million so'm aytib beramiz aka. Har xil sveti bor. Malosh desalar maloshni, qarosh desa qaroshni. Hammasidan svet bor. Bir ishi bir dona qoldi deyiladi, ulardan qolmadi, lekin haqiqatdan bir dona bir dona deb o'tib botirmiz. 4.30'a 2.30. İçinde 3 tane tumma. Meduza model, buni hamma biladi. Buni 5 millionlik ham bor. Bizaniki 6,5 millionlik varianti 5 millionlik ketsa 5 millionlikni ham topib beramiz. Arkasi o'zini materialida ishlangan, sidenlari bularga qaraganda bitta kengroq olib ishlangan. Buni bahosi 6,5 million so'm, 6 million so'm aytib beramiz buni aka. Stolsiz oxirang Stol bular. Hammasi stolsiz bo'ladi. Stollar addinli bo'ladi. Ya'ni aytib o'tib ketganimiz 300 ming so'mdan stol boshlanadi. 3 millioncha stollarimiz bor. 3 stollarimiz 3 million so'mdan. Originali qayta aytilgan, aynasi ham qalin bo'ladi, sifati zo'r, 2 tummali bo'ladi. Endi indilaba bular arzonroq uyda bular. 2,5 million so'mdan beraman katta variantini. 3 stolni katta variantini 2,5 million so'm. Bu kichkinasimi bu? Bu kichkinasi 1 million 800 ming so'm aytib beraman. Addini sotilsa agar ug'aloq bilan olsalar, shu ug'aloqni olib stolni ham qo'shib ber desalar 1 million 500 ming so'm aytib beraman stolni. 3,5 2,5 o'tadi pampers buniki ham sifatlari zo'r. Bundan ham bir dona qoldi. Bahosi 6 million 500 ming aka? 6 million deb. 6 million deb qo'ygan bo'lsa 5 million so'm aytib beraman. 5 million so'm. Bir dona tumbasi qoldi. Bor, eng, ikki dona ikkita tumbasi bor. Bu modellar toza model. Buni original variantda bo'ladi. Bu o'zi klientlar o'zi kelib o'zi ko'rib bilib olaversinlar. Bu narsani maqtash shart emas, bu narsa o'zi biladi buni ko'p odam. 3,5 va 2,5 bular spinkalar suriladi, orqa suriladi, hamma spinkasi. O'tada olan porolon bo'ladi bularda, ikki dona tumma bo'ladi. Bahasi 8,5 million so'm yozilib turibdi. Buni zo'r bahoda aytib beraman, 7,5 million so'm aytib beraman. Noshkalar ham yog'och bo'ladi buniki. 7,5 million so'm, 1 million skidka aytib beraman. Keyin bunda bor. Razmeri ham katta variantda 4,5 va 2,5 bo'ladi. Spinkasi suriladi degani bunday bo'ladi-da aynan. Hammasi suriladi bularni ishlatib. Bemalol o'tirish uchun. Avam. Ham kengdan bular. Razmeri 3,5 va 2,5. Bularda tumma bo'lmaydi. Bularniki ham porolon bo'ladi. Bularniki bahosini 9 million so'm sotib turib. Bahosini 7,5 million so'm aytib beraman, bir dona bu. Aka bu yarim chester uголок, ya'ni dapada aytib o'tib ketdik. Razmeri 4,30 2,30, bu молочный цвет, har xil цвет i bor bundan. 7-8 xil цвет i bor. Ichida 3 dona tummasi bo'ladi. Buni ham yana dapada кухонный ni berdik. Bu уголок imizni ham xonkaga berdik. Ikkisini bir odam oldi. Buni bahosini 5 million so'm aytib berdik. Keyin shoxona ham zo'r bahoda qo'yib beraman. Bularni bilasiz, eng yaramas yeri 8,5 million so'mdan sotilib turibdi. Razmeri 3,5 va 2,5, o'tadoni pampers, 7-8 dan takasi bor. Orqasi ham o'zining materialida 8 million so'm, 8,5 million so'm sotilib turadi bu уголок lar. Endi kelib 6 million so'mdan xarid etaverasizlar. 6 million so'm tushib 6 million so'm tushib qoldi. Stolsiz, lekin o'zi уголок ni o'zi 6 million so'm. Shoxona. 2 donami, 3 donami tumba? 2 dona tumba bo'ladi. Eng premium darajadagi, sifatlari zo'r. Xalqni o'zi so'rab, surishtirib, misol chiqma qarasalar, telefonda ko'rib, baholarini bilib, keyin kelib xarid etaversizlar bemalol. Любой yerda arzon aytib beramiz. Aka bu уголок dan zo'r bahoda aytib beraman. Razmeri 4 metr, 2,5 metr, bamina mexanizm bo'ladi variant. Hamma spinkasi suriladi bularni. Ichida 4 dona takasi bo'ladi, bularniki ham porolon bo'ladi. Buni bahosi 9 million so'm, 8,5 million so'm, eng yaramasi shunday bahoda sotilgan bular. Endi kelib 7,5 million so'mga xarid etaveradilar. 7,5 million so'mdan. Keyin penallarga keladigan bo'lsak, penal 360 bo'ladi. Ishlar ham аварийный variantda ishlangan, g'aznalar ham shunday, полный аварийный bo'lib ishlangan. Oyoqlar ham sifatli, bu стойка lar ham plastmas bo'lmaydi, MDF ni o'zidan. Dafasi самое главное rezinka bo'lmaydi. Bahosi 9, 8,5 sotib turardik. Buni zo'r bahoda aytib beraman, bahosini 7,5 million so'm naqd puli. Lekin bundan qaytib bo'lmaydi, окончательно bitadi yeri 7,5 million so'm aytib beraman. So'z isboti bilan deganda shu ukamizga berdik. Shu уголок imizni xudo xolasi dapada кухонный уголок ham berdik. Naq navodan ko'ngil to'qmi? Qaytib berdik. Aytilgan videoda aytilgan bahodan ham qaytib berdik. Ko'nglingiz to'qmi axir shu narsadan? Xursandmisiz xarid qilganingizda shu narsani? Shularni aytib bering axir. Ya ko'rsatib o'tib ketdik-ku aka. Shuni balasi bo'ladi bu. Razmeri 3,5. Mana shu ishlarini akamizning bukma bo'ladi. O'rtasini g'aznalar ham bukma etib ishlangan. Keyin aynalar ham 100% kvalitativli ham просто ayna emas, ayni kasmaydi ayna. Ko'planib qo'yadi, ayni kasadon, ham просто shisha qo'yadilar. Bularniki original shu ustidan narsa qo'ygan ko'tarib biladigan variantda qo'yiladi-da. Razmeri 3,5, bular ham 8 8,5 sotib turadi. Bahosini 7 million so'm aytib beraveramiz. Доставка si ham ichindami? Доставка si, установка si ichida allanam dezmida olib borib o'zlari o'rnatib beradilar. Keyin bam 3,5 metrlik bo'ladi. Atirgul model, sifati zo'r buniki ham, ruchkalar ham sifatlisini ishlangan. Buniki ham akkaunti yangi aynalari kvalitativli. Ayna kasbida ham ustidan любой narsa qo'ysangiz ko'taradi. Eshiklar ham vakuumli. Bularning bahosi 6,5 million so'm sotilib turadi. Buni 6 million so'm aytib beramiz. Bu nani hamma yerinami, shu Xorazmni hamma yerine доставка shunday бесплатный bo'ladi? Xorazm emas, весь O'zbekiston. Ha, весь O'zbekistonga Весь бесплатный. O'zbekiston bo'yicha доставка mutlaqo bepul. Ha, unda yaxshi ekan. Lekin shu penallarni aytib berib bilinma keladiganini aytaman. Penallarni bularni berib, misol упаковка da keladi, bu yerda сборка bo'ladi-da, bitta kerak bo'ladi-da. Lekin mягкий mebellarni любой доставка etib beramiz. Ana yurtdoshlar kelaverasizlar. Sizlarga shuncha skidka etib Keyin katta razmer so'raganlar uchun razmer 390 4 metrlik deb aytiladi. Sifati ham zo'r, bu o'rtasida ham baland bo'lib ishlangan 4 eshik bo'ladi bu yana. 4 tane eshik bo'ladi. Ham bu yerda bir tortmasi bor. 1, 2, 3, 4 tane polkasi bor. Sifatlisi hammasi. Buni bahosi 8,5 million so'm, 7,5 million so'm aytib beraman endi. Yana razmeri kattasini qo'yib beraman. O'rtasini komodlar ham baland bo'lib ishlangan. Bu ham 4 eshik bo'ladi. Sifatlisi ham крашеный variantda bo'ladi. 100% MDF. Bular 7,5 7 sotib turardik. Buni naqd pul bo'ladigan bo'lsa 6,5 million so'm aytib beraman. Lekin bir donasi qoldi. Yana bir ko'rsatib o'tib ketdik коричневый variantini размер i 3,5 bo'ladi. Ya'ni aytganimiz bular ham shu bukma variantda eng oxirgi darajadagi sifatlisi zo'r, eng oxirgi dizayn. Bahosini 7 million so'm aytib beramiz buni. Xonqadan shu брат imizga bir гостиный olib berdik. Keyin bir кухонный olib berdik. Ag'a, narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Hamma o'zidan ko'nglim to'q. Ishlaringiz omonat. Xonqani aylanib keldim. Xivaga borib 4 do'konga bordim. Yo'q, gap yo'q. Sizlarni baholaringiz законный ko'ngildek bo'ldi. Sizlar ham rozi bo'ling, bizlar rozimiz. Biz ham mingdan ming rozimiz. Ag'a, shu aytilgan bahoda videoda ko'rgan bahosini ham qaytib berdik. Bundan ham qaytib kelishtirib bir dostavkalaringiz bor, Xudoga shukr. Rahmat ag'a, Ishlaringiz rivoj. Siz ham kattakon rahmat ag'a. Sog' bo'ling, Yaxshi, sog' boy bo'ling. Asosiysi, xursandsiz axir. Конечно, xursandmiz. Ko'p odam бюджетный variant so'raydi. Бюджетный variantdan planlarimiz bor. Размер ham 3,5, 4, 4,5 metrlar qo'ysa bo'ladi. Крашеный variantda lavhalar ham duniga etib ishlangan. To'g'ri, o'zingiz ko'rasiz, qarasangiz, buni bahosini 6 million so'm sotib turadi. Endi kelib 5 million so'mdan xarid etaveradilar. Mana shu desalar, mana shu цвет ham bor, qarash desalar, qarashni цвет ham bor. Размер i kichkinasi yo'qmi? Bormi deganlar uchun bundaq bor. Размер i kichkina variant 3 metr bo'ladi. Man shuni kichkinaroq variantidan man 5 million so'm. Xohlasalar, shuni katta variantini beraman, u ham 5 million so'm. Pul o'zgarmaydi. Og'a, endi bularning to'lovlari nechik bo'ladi? To'lovlari xudo xohlasa naqd pul ham ishlaydi, naqd pul, keyin kredit aytib beramiz. Kredit deganda no window. Misol 1 million so'mga 50 ming so'mdan pul minadi oyina. Keyin yana bir narsa aytib o'tib ketadi, bir dona pasport bo'lishi kerak. Oldinda kredit bo'lmasligi kerak. Kredit bo'lganda ham черный список ga tushmagan bo'lishi kerak. Xudo xohlasa, kelsalar bir pasport ham cheklanmagan miqdorda narsa xarid etsalar bo'ladi. Uni foizsiz kredit yo'q axir sizlarda. Foizsiz yo'q. Misol imanda oladigan foizsiz degani. Misol o'sha narsani 5,5 million so'm-ku. Men sizga 6 million so'm deb aytib o'tib ketishim kerak, o'zini pulini 3 oyga bo'lib to'lash istashim kerak. Ha, shunday variantda u. Yedim polo yedim bo'ladi u. Ava, baribir minadi. Pasport aralashgan, shuni yodingizdan chiqarmanglar. Pasport aralashgan narsa уже kredit bo'ladi. Bu narxlaringiz qachongacha davom etadi? Xudo xohlasa bugun 8 bo'lsa 15 maygacha amal etadi. Ana yurtdoshlar, biri-biridan go'zal bo'lgan mebellarni xarid qilishni xohlaydigan bo'lsangiz, Asl mebel magaziniga kelib qolaveringlar esa. Ham kelishtirilgan hollarda xarid qilaveringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizani kuzatishda davom qilinglar. Layklaringizni esa ayamanglar. Yana qanday narsalarni chiqarishimni xohlaydigan bo'lsangiz, kommentariyalarda ham yozib qoldiringlar.